Hammaga assalomu alaykum. Bugungi darsimizda biz qanday qilib tekin, to'g'ri eshitdingiz, tekin SSL sertifikatlarini veb saytimizga o'rnatish bilan shug'ullanamiz. Hech mana bunga o'xshash holatlarga duch kelganmisiz? Ya'ni aytibdi, bizda o'sha shaxsiy bog'lanishimiz muvaffaqiyatsizlikka uchradi. Demak, bu oldin HTTPS bo'lgan, ya'ni HTTPSdan yuklashga harakat qilyapti Apache serverimiz, lekin bu muvaffaqiyatsizlikka uchrayapti. Nega? Chunki bizda yoki SSL sertifikatimiz yo'q. Yoki bizni sertifikatimiz muddati tugagan. Endi bizni holatga keladigan bo'lsak, bizda sertifikatimiz muddati tugagan. Men sizlarga bugungi darsimizda qanday qilib tekin SSL sertifikatlarni yuklashda o'rgataman. Buning uchun siz veb saytga borishingiz mumkin. Ya'ni bu veb saytning nomi zerossl.com. Ya'ni bu veb saytda o'sha birinchi sahifaga duch kelasiz. Demak, birinchi sahifaga duch kelganingizda onlayn toolsni bossangiz ham bo'ladi. Demak, onlayn toolsni bossangiz, free sertifikatga o'tib ketadi yoki mana bundan ham borishingiz mumkin, ikkalasi bir xil. Xo'sh, bu veb saytga borganimizdan keyin bizda bir qancha opshnlar chiqadi. Xolos siz o'zingizni serveringizdan maxsus kodlarni, ya'ni sertifikat o'rnatish uchun ruxsatnoma olishingiz mumkin yoki buni avtomatik ravishda olishingiz ham mumkin. Hozir bu yerda mana bu holatga e'tibor bergan bo'lsak, email so'rashyapti. Bu yerda ixtiyoriy xolis email qoldirishingiz mumkin yoki shart emas. Har ehtimolga qarshi email qoldirayapman. Keyin biz qaysi veb saytga o'sha sertifikat olmoqchimiz. Xo'sh, mana bu yerda ko'rganingizdek, bizda mana bu yerda veb saytimiz bor. Copy. Demak, buni bu yerga paste qilaman. Ya'ni Jizzax Edis.uz. Keyin next ga bosishim uchun bu yerda mana bularni chek qilishimni so'raydi. Demak, biz buni qabul qilamiz. DNS verification yoki HTTP verification. Demak, mana bu HTTP verification da on so'rov, o'shaning uchun mana bunda tek, ya'ni checkbox'ni belgiladik. Hamda bu ikkalasini qabul qildik. Sizda tursin, bu faqatgina o'sha 90 kunlik tekin sertifikatni beradi. Xo'sh, bu yerda ogohlantirishyapti, www veb sayt oldirinini qo'shaylikmi bunga sertifikatga? Yo'q yoki ha bo'lishi mumkin. Ha deb qo'yaveramiz. Endi ko'pchilik uchun www bilan terishda afzal ko'radi. Yes berdik, bu biroz muddat oladi. Aytaylik 15-20 sekund, ko'proq bo'lishi mumkin internet tezligiga qarab. O'shaning uchun buni kutamiz biroz. Xo'sh, mana ko'rganimizdek, bizda sertifikat olish uchun o'sha ruxsatnomamizni bizga yaratib berdi. Xolisi birini kopiya qilib olib qo'ysangiz ham bo'ladi, emasa shart emas. Keyingisiga o'tamiz. Yana hozirroq kutamiz, 5-10 sekund. Unchalik ko'p vaqt olmaydi degan umiddaman. Xo'sh, ko'rganimizdek, bu yerda ikkala tomonga ham maxsus o'sha kodlar yaratildi. Buni juda ham bilishingiz shart emas. Keyingi bosqichga o'tsak bo'ladi. Xo'sh, please copy or download your account key NSR. Aytibdi, xavfsizlik maqsadida yo kopiya qilib qo'ying yoki yuklab oling. Buni yuklab olamiz. Hech narsa yo'qotmaymiz. Demak, ikkalasini yuklab oldik. Va keyingi bosqichga o'tishimiz mumkin. Keyingi bosqichda aytilishicha siz buni yuklab olingan fayllarni mana bu faylda ikkalasini yuklab olamiz. Olib bizda o'sha veb sayt serverimizga tashishimiz kerak. Buning uchun bizdan talab qilinadigan yana bir ish bor. Ya'ni HTTP serverimizga o'tsak, file manager bor. Endi sizda boshqacha bo'lishi mumkin, mumkin file managerga o'tasiz. File managerga o'tganingizda o'sha bizda bosh sahifamiz ochiladi. Ya'ni ishonchingiz komil bo'lsinki, public HTML'ni ichida bo'ling. Xo'sh, public HTML ichida turgan bo'lsangiz, instruksiyaga ko'ra bizda webroot'ga anoq emas, bu public HTML'ga teng. Mana buni yaratish kerak. Nuqta well known degan papka. Mana buni o'chirib tursam bo'ladi. Public HTML. Xo'sh, bunda biz o'sha public HTML ichida yangi fayl yaratar ekanmiz. Nuqta well known
Adashmasam shunday edi. Yalnavni yaratdik. Bundan so'ng ASM challenge. Demek bu papkani ham yaratar ekanmiz. File manager. Yalnavni ichiga o'taman. Yangi papka ASM challenge. Anda buni ham create qilamiz. E'tibor berganmisiz, bizda bitta fayl yaratildi. Buni ham bochamizda. Demak, biz hozirgi yuklab olgan fayllarimizni ASM challenge papkamizda ichiga shunaqa yuklab qo'yamiz. Anda download bo'limida o'zingiz faylingizni topa olasiz. Demak, oxirgi o'sha ikkita faylimizni yuklaymiz. Mana bunday hash versiyasi bor fayl nomi. Demak, bu o'sha maxsus faylni olib o'zimizda yangi yaratgan papkamizda ichiga yuklab qo'ysak bo'ladi. Agar istasangiz, o'zingizda o'sha domain hamda account key'ingizni ham olib yuklab qo'ysangiz bo'ladi. Keyinchalik o'zingizga kerak bo'lib qolishi mumkin. Buni bo'lmaydi buni. Hozir shunda yuklagan bo'ldik. Faylimiz bor. Endi buni tekshirib ko'rishimiz mumkin. Mana buni bosamiz. Demak, qanaqadir bizda o'sha faylimizdan o'sha nom qaytarilayotgan bo'lsa, qanaqadir fayl chiqsa, demak bu sizda muvaffaqiyatli yuklangan. Ikkinchisi ham tekshirib ko'rishimiz mumkin. Agar yuklanmagan bo'lsa, qanday xatolikni ko'rsatadi. Xo'sh, bu faylimiz tayyor. Endi so'nggi bosqichga o'tamiz. Demak, bizda o'sha maxsus sertifikatlar yaratib berish bosqichi. Bu birozgina o'sha ko'proq vaqt talab qilishi mumkin. Va nihoyat bizda faylimiz yuklandi. E'tibor bersangiz, bizda ikkita bo'lim bor. Demak, ikkalasida ham ikkita sertifikatlar. Demak, buni yuklab olamiz. Xo'sh, birinchisi copy hamda endi bunda faylni o'zgartiramiz. Fayl menejerda turgan bo'lsak, endi bizga fayl menejerimiz shart emas, buni o'chirib qo'yamizda. Dashboardda pasvordsiz SSL bor. Demak, SSL bo'limiga o'tamiz. SSL bo'limiga o'tganimizda bizda mana taxminan mana shunga o'xshagan bo'limimiz bo'lishi mumkin. Bunda domenni birinchi domenni tanlaymiz. Desak, edis. Biz kopiya qilgan faylni yuklab olamiz. Xo'sh, ko'rgan bo'lsak, bu yerda faylni yuklab oldik. Endi scroll qilib qarab ko'ramiz. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, begin certificate, bu yerda ham yangi sertifikat yaratilgan, ya'ni ikkita sertifikat bor. O'shaning uchun ikkinchi sertifikatni olamanda, men buni cut qilib olaman. Ya'ni kesib oldimda buni oxiriga bandlga tashlab qo'yaman, paste qildim. Endi e'tibor bergan bo'lsangiz, majburiy bo'limlardan biri yana private key bor. Demak, biz private key ni yuklab olamiz. Demak, mana bu yerda e'tibor bergan bo'lsangiz, private key deb yozilgan. Demak, private key ni kopiya qildik hamda buni mana bu yerga paste qildik. Bizda hammasi joyida. Demak, buni install bosamiz. Uro, demak, biz kutganimizda SSL sertifikatimiz yuklandi. Endi buni continue control panel yoki veb-saytni qayta yuklab ko'rishimiz mumkin. Reload qilamiz. Ko'rganingizda bizda veb-saytimiz yana HTTPS bilan yuklandi. Xo'sh, bu nihoyatda oson edi. Veb-sayt yo'lda qolgan bo'lsa 0ssl.com bo'limida. E'tiborlaringiz uchun rahmat.